9-may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan biz Tillar va maktabgacha ta'lim fakulteti 23 guruh talabalari guruhimiz bilan birgalikda Haydar Maqsud mahallasida yashovchi 136-xonadonda istiqomat qiluvchi urush qahramoni, hozirda 100 yoshga to'lgan faxriy unvonlarga ega bo'lgan Polvon dadani ziyorat qilish uchun keldik. Sizlar bu mehnatni ko'zlaringni oldiga keltira olmaysizlar. Nimaga? Nonni bemalol ko'rib turasizlar. Ular nonni havas qiladi. Shunaqa ularda ular o'sha yoshga 100 yoshga kirishga o'zi bo'lmaydi. 100 yoshga nimalarni ko'rmadi, boshidan qanaqa qiyinchiliklar o'tmadi, o'zlari biladi. O'zlari gapga so'zlar o'zlari keyin natijalanadi. Urush qatnashchisi, mehnat faoli yoki mehnat veterani degan odamlar juda kam qoldi. Ularga qancha hurmat qilsalaring, duosini olsanglar shuncha yaxshi.